Navbatdagi lavhamiz ham jinoyat haqida, uning ishtirokchilari bu safar yoshlar. Toshkentda talonchilik bilan shug'ullanib yurgan yoshlardan iborat jinoiy guruh qo'lga olindi. Ya'ni ular ko'chada uchragan shaxsdan mobil telefoni orqali tanishlarga telefon qilib olishni so'rashadi va shu bilan egasiga bu telefon qaytarib berilmaydi. Agarda telefonni bermasa, zo'rlik yo'li bilan kuch ishlatib tortib olishgan. Talonchilik, ya'ni o'zganing mol-mulkini ochiqdan-ochiq talon-taroj qilish. Bu jinoyat uchun qonunda jazo belgilangan. Ammo Uchtepa tumanida sodir bo'lgan holatda bir guruh shaxslar ochiqchasiga qonunni mensimasdan qing'ir ishga qo'l urishdi. Xususan 12-fevral kuni taxminan soat 5:00 atrofida Temur ismli shaxs sheriklari bilan 1997-yilda tug'ilgan fuqarodan foydalanib turish maqsadida bahosi 3 million so'mlik mobil telefonni olishib, qaytarib bermasdan tan jarohati yetkazishadi va voqea joyidan yashirinishadi. 5 nafar noma'lum shaxslar ko'chada to'xtatib, unga tegishli bo'lgan Redmi 5 Plus telefon apparatini talonchilik yo'li bilan tortib olganligi to'g'risida xabar bergan. Shaharni bedarvoza hisoblab fuqarolarning mol-mulkini o'zlashtirmoqchi bo'lgan bu shaxslar uzoqqa bormadi. Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida jinoyatda gumonlanayotgan 5 nafar shaxs daliliy ashyolar bilan ushlandi. Ushbu xabarga asosan tezkor surishtiruv yo'llari orqali va video kuzatuvlarni o'rganish jarayonida 5 nafar shaxs haqiqatda olib ketganligi aniqlanib, ularning shaxsiga aniqlik kiritildi. Ushbu jinoyatni 1991-yilda tug'ilgan o'sha Nuriddin Temur ismli shaxs uning 4 nafar jinoiy sheriklari sodir etganligi aniqlangan. Bundan tashqari, bu kimsalar 12-fevral tongi soat 7lar atrofida takroran o'zganing mol-mulkini talon-taroj qilish maqsadida Uchtepa tumani 12-mavzeda Murod ismli shaxsning ham qo'lidagi mobil aloqa vositasini talonchilik yo'li bilan tortib olishadi. Bu ham yetmaganidek, 15-fevral soat 14:00larda tumanning 11-mavzesida fuqaro Xurshidbekka tegishli bo'lgan bahosi 3 million so'mlik telefonni olib qo'yishib, voqea joyidan yashirinishadi. Timur Abdurazzoq Mirsalim Muhammad Siddiq 11-fevral kuni Zara diskotekasiga bordi. Soat 10:00da 1400 ming so'm keldi, azgina qarz bo'lib qoldi. Keyin zalogga telefon qoldirdi. Timur ismli og'aynim bir sportsmen bola kelayotganini ko'rib, to'xtatib, qo'lida telefon, quloqida naushnik ekan, so'radi. Telefonidan foydalanmasam bo'ladimi deb so'radi. Telefonni so'radi, telefon ham yo'q edi, Ibrohim uni urdi. Shunda yerga qarab yiqilib tushdi. Borib telefonini oldikki, uje yo'l bo'yi qochdik. Men Siddiq, Mirsalim, Ibrohim Temur yo'l bo'yi qochdik. Yo'l bo'yi yurib ketayotdik, yuridichki ko'chasidan chiqdik. Yosh bolani ko'rdim. Ertalab 7-8li edi, maktabga ketadigan payt edi. Shu payt yoshroq bolani ko'rdik, undan telefon so'radik. Telefonni so'radi, men qo'limga oldim. Temur og'ayni keyin urdi. O'ng qo'li bilan urdi. Jag'iga tegdi. Chap tirsagi bilan yerga tushdi. Uje oldik, uni ham olib, uni ham qochib Temur va uning jinoiy sheriklariga nisbatan Uchtepa tuman ichki ishlar organlari faoliyati muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 2-qismi A va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov kirishildi.